Barchangizga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar Barakot us kanalida sizlar bilan esa tilab oldi. Do'stlar, bugun hafta kuniga dushanba, 20-aprel sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bugungi video roligimizda Andijon viloyatida sotilayotgan avtomashinalardan video rolik tayyorlaganmiz. Sizlarga yoqadi degan umiddaman. Yoqsa albatta like bosib qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani shunday sertib qo'yasizlar. Keyingi video roliklarda o'tkazib yubormaysizlar, xudo xohlasa. Bundan keyingi video roliklarimiz sizlar fikr va mulohazalaringizga asoslangan bo'ladi. Kommentariyada kim qaysi viloyatdan, qaysi rusumdagi avtomashinani xohlayapti, shuni yozsalaring, biz shunga qarab video rolik tayyorlashga harakat qilamiz. Aytgancha aytib o'tay. Video roligimiz hafta e'lon saytidan olingan rasmlar va ma'lumotlarga asoslangan slaydshow shaklida bo'ladi. Yana bir gap, kirib kelayotgan Ramazon oyi barcha musulmonlarga muborak bo'lsin. Qutlu muborakligi kelib. Xudo xohlasa Ramazon oyida koronavirusdan qutulish hammamizga nasib qilsin. Demak, video roligimizni boshlaymiz. Qadrdonlar, siz azizlarga ilk ko'rsatib o'tadigan avtomashinamiz Chevrolet Cobalt avtomashinasi, 2-pozitsiya, 2019-yilda ishlab chiqarilgan. 13.000 km yurgan ekan. 2-pozitsiyada endi ABS tormoz, konditsioner, hamma narsalar bor, yozilgan bitta ma'lumotda. Texas Motor'dan ham o'tgan ekan. Xullas, nomer taqilgan, hammasi maqlangan ekan. 10.500 dollar so'ralyapti. Menimcha endi kami bor bu narsa. Telefon qilib bog'lanib ko'rishlaymiz mumkin. Mashina yangi endi 13.000 km yurgan. Metani haqida ma'lumot berilmagan. Hop deganimizda keyingi avtomashinamiz bu Chevrolet Spark avtomashinasi, pozitsiya bo'yicha 2. 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgan masofasi 85.000 km yurgan ekan. Hop, ABS tormoz, audio sistemalariga pul sarflangan ekan, magnetofon qo'yilgan. Elektronika center zamoyi bor deyapti. Hamma endi menimcha vlajnene ne trebyutsa deb aytdi, boshqa pul sarflashni hojati yo'q. Narxi 6800 dollar ekan. Kami bor endi menimcha. Bog'lanib telefon qilib ko'rishlaymiz mumkin. Men ekranda telefon raqamlarini qoldiryapman sizlar uchun. Aslida mana keyingi avtomashinamiz shu kunda hozir odamlarni og'irini yengil qilaman degan shopirlarimiz uchun taksida ishlashga tayyor avtomashina. Sariq endi dastavka toshigan, taksi xizmatlari dastavka qilyapti. Hozir shu kunda kuryerlik vazifasini bajaryapti. Xo'p, avtomashinaga to'xtaladigan bo'lsak, 2019-yil MX pozitsiyada avtomashina. Yurgan masofasi 386.500 km yurgan, rangi sariq, pashti tozaga sepilgan deb yozilyapti. Endi nima bo'lsa, bir tanish bilish bo'lsa, ko'rsatib olaverasizlar. Narxi 3100 dollar, kami bor ekan. Telefon raqamlari ekran. Aslida mana keyingi avtomashinamiz ham Matiz avtomashinasi, 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Bu yo'q, endi bir hamyon bobrag'idan birikta ko'rsatib o'tamiz. Xo'p. Yurgan masofasi 308 000 km yurgan. Mashinaning kamchiligi yo'q. Balon motor hada o'ylariga chiqib bergan ekan, saka diskalar qo'yilgan. Pioner kolonka qo'yilgan ekan. Kondisioner ishlaydi, oladigan, minadigan mashina ekan, tayyor narsa ekan. 308 000 km yurgan, masofasini aytdim, 3500 dollar so'ralyapti, kami bor. Bog'lanib ko'rishlaymiz mumkin, ekranda raqamlarni qoldiraman. Aslida mana bunisi ham Matiz avtomashinasi, 1-pozitsiyada bunisi 2014-yilda ishlab chiqarilgan, 115 000 km yurgan ekan, kraskasi toza berilyapti. Xo'p, audio sistemalar qo'yilgan ekan, signalizatsiyasi bor, Texas Motor'dan o'tgan. Pul sarflashni kerak yo'q, xudo xohlasa. Nomerlar ekranda. Navbatdagi avtomashinamiz Lacetti ishqibozlari uchun. Hamyonbob Lacetti avtomashinasi, mana ko'rib turganingizdek, rul qo'yilgan, mashinaga anchamcha sarf qilingan ekan. Navoroti yaxshi, xudo xohlasa. 2013-yilda ishlab chiqarilgan, 155 000 km yurgan, avtomat korobka pozitsiya bo'yicha 3-pozitsiyaga to'g'ri keladi bunisi. Xo'p, telefon raqamlarini ekranda qoldiraman, ekranda yozib qo'ydim. Mashinaning narxi 7700 dollar so'ralyapti.
operasiya haqida ma'lumot berilmagan. Endi ma'lumot bermaganlarimiz o'zlarining bir telefon qilib so'rab olasizlar. A'zo bo'lganlarimiz mana davom etishda davom etamiz. Navbatdagi avtomashinamiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan 264 000 km yurgan Nexus avtomashinasi pozitsiya bo'yicha 1. Xo'p, audio tizimalar yanchamcha pul sarflangan ekan, yozilishi bo'yicha faqat naqdga sotiladi, bekorchilar bezovta qilmasin deb yozib berishibdi. Xo'p, narxi 5000 dollar kam bor ekan. Klassika metan haqida ma'lumot berilmagan, bog'lanib so'ra olishlar mumkin nomerlar ekranda. Azizlar, navbatdagi avtomashinamiz Matiz avtomashinasi, rangi qizil. 2016-yilda ishlab chiqarilgan, 3-chi pozitsiyada yozib berishibdi. Endi avtomashina holati yaxshi, 78 000 km yurgan ekan. Mashina holati a'lo, 30% kraskasi bor ekan. Suvayi butun shilinganiga sepilgan ekan. Naqdga 4200 dollarga beramiz deb yozib berishibdi. Bekorchilar bezovta qilmasin. 4200 dollar faqat naqd pulcha sanaganga. Endi bog'lanib ko'rinasan, endi 1.5 ta o't berishlari mumkin. Faqat oladiganlar telefon qilsin, iltimos deb yozib berishibdi. Nomerlari ekranda. Spark signallar qo'yilgan, ma'lumot unda aytib o'tamiz. Bemalol bog'lanib ko'rishlaring mumkin. Qadrdonlar, navbatdagi avtomashinamiz Cobalt avtomashinasi 2016-yilda ishlab chiqarilgan, 4-chi pozitsiya Evro varianti avtomashina ekan, yurgani 102 000 km yurgan. 4-chi pozitsiya Evro, abagrav sidini oldi. Kapotda yuzasida 20-30 cm kraskasi bor ekan. Qolgan joyi ichki qismi toza. 90 tali metani bu, 50 000 km da qo'yilgan ekan. 50 000 km yurganda qo'yilgan ekan. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, 9100 dollar kami bor. Bog'lanib ko'rishlar mumkin nomerlari ekran. Azizlar, keyingi avtomashinamiz Matiz avtomashinasi. 2007-yilda ishlab chiqarilgan, boshqa ma'lumotlar berilmagan ekan, 3500 dollar kami bor. Bog'lanib. Qadrdonlar, navbatdagi avtomashinamiz Lacetti avtomashinasi pozitsiya bo'yicha 3, 2010-yilda ishlab chiqarilgan ekan. 197 000 km yurgan avtomat korobka. ABS tormoz bor. Kondisioner bor, sentr zamoy. Pult qo'yilgan ekan. Mashina narxi 8 000 dollar. Menimcha kami bor. Ekranda nomerlar bog'lanib ko'rishlaring mumkin. Azizlar, so'nggi avtomashinamiz Nexus 2, 2-chi pozitsiya yozib berishibdi. Endi Sons. Beskani sanar adashmasam, endi pozitsiya bo'yicha 2 deb yozishibdi. Xo'p, yurgani 142 000 yurgan, 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza, rasxodi yo'q yozilgan, gidravlikasi bor aytib o'tdim. 5800 dollar so'ralyapti. Kamini bog'lanib ko'rishni mumkin. Ekranda nomerlar.